Xo'p, navbatdagi Nexia 2miz, staloy rang. Yili necha aka? 2009-yil. Kraskasi qanaqa? Oldida bor deyishyapti. Oladigan odam yana bir qator tekshirib olaveradi. Balon holatlari yaxshi ham emas, yomon ham emas ekan, a? Motor yog' yemaydi. 3 kun bo'ldi motordan. Yog' yemaydi deyapsiz-da. Texnik holati yaxshi. Hadovoylarda ish yo'q. Xo'p, chexol, polik yaxshi holatda ekan, salon, a? Salonda ish yo'q. Bu metanmi, propanmi? Metan. Xo'p, gen beramizmi bunga? Gen chiqar ekan. Pulchi eng qizig'i. 3,5 tushib berasiz, a? Telefon raqamini ayting. 94lik 164 0900. Aloqaga chiqamiz. Aka bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'ling. Damas keyingisi. Maloshniy Damasimiz. Yili nechi buni aka? 2012-yil Damas. Kraskasi qanaqa aka? Necha foiz? 35% borda bergan. 35 deyishyapti, yana bir qator oladigan odam tekshirib olaveradi, ha? Balonlari o'rta holatda ekan, yaxshi ham emas, yomon ham emas. Texnik holat qanaqa? Texnik holati mostachicha ovoz bor xolos. Mostachicha ovoz bor, motor yog' yeydimi, yemaydimi? Motor yog' yemaydi. Salon holatlari polilar bor ekan, chexol qilib olar ekan, ha? Chexol qilib olar ekan, ag'iga tayyor. Xo'p, bundan gen chiqadimi? Gen chiqadi. Eng qizig'i narxi qancha aka? Narxi 38 ya. 38 kami bor, ha? Telefon raqamingizni ayting. Telefon raqamini ayt. 77lik 415 0855 aloqaga chiqaveramiz. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Keyingisi oq Damasimiz. Bu yili yangiga ham o'xshab turibdi. Buni yili necha aka? Olmang. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar? Yili necha aka buni? 23-yil. Yurgani qancha? 92 ming yurgan. 92 ming yurgan. Balonlari yaxshi ham emas, yomon ham emas ekan, ha? O'rta holatda ekan, ha? Salon holatlari chexol, polik tayyor ekan-da, aka. Kiraga chiqqan tayyor. Kiyim. Xo'p, aka, texnik holat qanaqa? Texnik holati yaxshi, mostovoz yo'q, korobka yaxshi. Motor yog' yemaydi. Motori yog' yemaydi. Xo'p, aka, gen qilib berasizmi bunga yo oformleniya qilib oladimi? Chiqadi. Chiqadi, aka. Kraskasini so'radimmi aka? Kraskasi yo'q. Kraskasi o'sha arqa bagajda chap tomonda. Tekshirib olaveradi. Ha? Ha, tekshirib olaveradi. Qayerda metdami? Qayerda bor? Ha, mana yerda chicha kraskasi bor deyapti. Yana bir qator o'zlaringiz tekshirib olasizlar. Mashinamiz metanda, adashmasam. Mashinamiz metanda. Xo'p, eng qizig'i narxi qancha endi aka buni? 6,5 dan o'tib beramiz aka. 6,5 dan tushib berasiz. Telefon raqamini ayting. 88 88 010 78 77. 78 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar. Sotamizmi Damasni? Damas kimdan Damas Maloshniy? Sizdan? Sizdanmi mashina? Sotamizmi? Olmang. Sotamizmi? Ha? Yili necha buni? 19-yil. Maloshniy rangda. Balonlari yaxshi holatda ekan, ha? Salon holatidan to'xtat. Mashina jicha o'chirib qo'yinglar, ana YouTube urib qo'yapti o'nsa. Ovozini. Salon holatlari ham yaxshi ekan, ha? Tayyor ekan, ha? Chexol, polik yurgani qancha endi buni? Yo so'ramaymizmi? 216 ming. Motor yog' yeydimi? Motor yog' yemaydi. Texnik holati yaxshi. Mashina tayyor. Mashina tayyor. Metanlari bor. Kraskasi necha foiz? Krasi 5% bo'lsa. 5% tekshirib olaveradi, ha? Gen chiqadimi, chiqmaydimi? Gen chiqadi. Xo'p, narx qancha? Eng qizig'i? 5 mingga o'tib beramiz. 5 mingga o'tib berasiz. Telefon raqamingiz? 93 93lik 647 4707 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka bozoringiz bersin, ha? Sog' bo'ling. Esimdan chiqib qoldi. Xo'p, navbatdagisi oq Damas. Sotamiz, ha? Buni sotish kerak aka. Xo'p, yili nechi buni? 19-yil. Oq rangda. Balonlari yaxshi holatda ekan, ha? Balonni ham bir ajoyibidan ekan, ha? Yerda titalab olaman degandan shekilli. Metallari bor. Kraskasi qanaqa? Oladigan odam ham bir qator tekshirib olaveradi, ha?
Tekshirtirib olaveradi. Xo'p, texnik holati qanaqa? Motor yo'qydi? Yo'q, yo'q. Yo'q yemaydi. Mostov ovoz bormi? Chicha ovozi bor. Chicha ovozi bor. Xo'p, gen chiqadimi bunga? Gen chiqadi. Salon holatlari chexol, polik tayyor ekan, ha? Eng qizig'i narxi 4,5 mingdan o'tib berasiz. Telefon raqami ayting. 90 585 90 585 61 55. 61 55 ga aloqaga chiqasiz. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Keyingisi Maloshni. Maloshni Damas kimdan 326. Buni egasi yo'q ekan. Egasi boriga ilashamiz. Oq rangdagi Damasimiz. Oq rangdagi Damasimiz xormaylar. Sotamizmi tog'a buni? Yili necha? 2004-yil. Kraskasi? Toza. Kraska toza tekshirtirib olaveradi. Texnik holati-chi? Motor yo'qidimi? Motor yo'q yemaydi. Motor yo'q yemaydi. Moslarda ovoz bormi? Yo'q. Moslarda ham jimjit. Qisqasi aybi yo'q, ha? Balonlari yaxshi ham emas, yomon ham emas. O'rta holatda ekan, ha? Salon holati bir qator chexolni yangilab olar ekan. Chexol bo'linglar. Bitta yangilab olar, o'ziga moslab olar ekan. Gen chiqadimi bundan? Generalniy. Chiqaveradi, ha? Eng qizig'i narxi. Narxi 2,5 mingdan tushib berasiz, ha? Telefon raqamingizni ayting. 94lik 94lik 996 996 22 22 52 aloqaga chiqasiz. Bozorlaymizni. Sog' bo'linglar. Xo'p, bu Damas kimdan ekan keyingi Damas? 152 kimdan? 430 kimdan ekan? Sizlardanmi? Sotamizmi aka? Maloshni rangda Damasimiz. Xo'p, yili necha aka? Olmaylik. Nechinchi yil? 2009. 2009-yil Damasimiz. Balon holatlari yaxshi holatda ekan, ha? Taqilgan, most ovozi yo'q, motor qo'yganman, chig'o taqilgan. Texnik holati ham zo'r. Ha, zo'r. Kraska qanaqa? Oladi mina, ishlash 30% bor. Tekshirtirib olaveradi, ha? Ha, qo'yan, ha, aka. Xo'p, salon holati ham tayyor ekan shekilli. Chexol, polik, magnitofon tayyor ekan. Patologiyacha hamma yo'q tayyor. Xo'p. Gen chiqadimi bunga aka? Beramiz, aka. Gen qilib beramiz. Eng qizig'i narxi. Aka 3 mingdan o'tib beraman. 3 mingdan o'tib berasiz, ha? Telefon raqam. 93lik 93lik 656 656 51 51 96. 96. Aloqaga chiqaverasiz. Aka, bozoringizni bering, ha? Sog' bo'ling. Xo'p. Ketdi dash. 927 kimdan ekan? Ichida egasi o'tiribdi. Olib kelaveringchi. 927 sotamiz aka. Oldik ha aka siz. Oldik. Bu qatorga o'tib ketaveringlar. Bozor bo'lyapti. Qolmanglar. Sizdanmi aka? Maloshni rangda Damasimiz. Nechinchi yil aka? 2010. 2010-yil. Kraskasi. 15% kraska bor, bir qator oladigan odam tekshirtirib olaveradi. Metanlari bor, ha? Metani bor. Balon holati o'rta holatda ekan aka. Xo'p, texnik holat qanaqa? Mosta jimjit. Motor yo'q yemaydi. Ha? Bizda gazda yuradi. Salon holatlari Yangi chipollar. tayyor qilib qo'ysiz, ha? Tayyor qilib qo'ysiz. Endi hammaga qizig'i narxida aka. Axir 3 dan o'tib beramiz. 3 dan o'tib berasiz. Gen chiqadimi? Gen chiqadi. Telefon raqamingizni ayting. 90lik 166 166 16 66 1666 ga aloqaga chiqaverasiz. Aka bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. Mirzayev Zohid. Mirzayev Zohid. Xo'p, buni egasi yo'q ekan, ha? Buni egasi yo'q. Damas sotamizmi? Yili necha? Olmaylik. 12-yil Damas. Oq rangda. Balonlari yaxshi ham emas, yomon ham emas, o'rta holatda ekan aka. Salon holatlari chexol, polik tayyor ekan. Ha? Salon holati tayyor. Texnik holat qanaqa aka? Most ovoz bormi, yo'qmi? Sal bor. Endi kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Qisqasi bor. Qisqasi bor. Metani bor. Motor yo'qydi? Motor yo'q yemaydi, ha? Xo'p, kraskasi necha foiz dedingiz? Shu 15% kraskasi. Tekshirtirib olaveradi, oladigan odam, ha? Metal tevasida endi ichida baz. Aha. Kraskasi 20% esa metal tevasida. Gen chiqadimi? Chiqadi aka. Gen chiqadi. Xo'p, eng qizig'i narxi. 3600 dan tushib beramiz. 3600 o'tib berasiz. Telefon raqamini ayting. 91lik
326 91lik 326 00 72. 0072 aloqaga chiqaverasizlar. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Keyingisi oq Damas. Sizniki bu ham. Buni yili necha? Bu ham 12. 12-yil. Balonlari yaxshi holatda ekan, ha? Metani bor. Texnik holati qanaqa? Motorda yog' yemaydi, orqa mostda ovozi yo'q, ha? Ha, bor. Bunda ham jicha bor, ha? Kraskasi necha foiz? Kraskasi shu bu gektar elisi pastdagi oldi kapalagida bor xolos aka buni. Bir qator tekshirtirib olaveradi oladigan odam, ha? Bunga ham keyin chiqadi. Chiqadi. Narxi qancha buni? Bu ham 3600. Bu ham 3600 tushib berasiz. Telefon raqamlar hozir undan oldin aytgan telefon raqami. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, keyingisi Maloshni Damasimiz sotamizmi akalar? Maloshni Damas nechinchi yil bu aka? 2006. 2006-yil. Xo'p, kraskasi qanaqa buni? Oladigan odam tekshirtirib olaveradi yana, ha? Balonlari yaxshi holatda ekan. Mashinamiz metan bo'lsa kerak, ha? Zamxarda bor aka. Zamxardan bo'ldi. Chexollarni bitta ko'rib ol, chexol, polik tayyor ekan, ha? Salon holat tayyor holatda ekan. Texnik holati qanaqa ekan aka? Orqa mostda ovoz bormi? Orqa mostda ovozlari yo'q, motor yog'i yemaydi deyishyapti. Buni asli egasi kim? Shapkali akamiz ekan asli egasi. Bunga gen chiqadimi, xolmanglar? Yaxshimisizlar, tushunibsizlar? Gen chiqadimi bunga? Gen chiqadi aka. Gen chiqadi. Endi eng qizig'i narxi aka. 3000. 3000 dan tushib berasiz. Jicha tushib beradi. Jicha tushib berasiz. Xo'p, telefon raqamingizni ayting. 90lik. 90lik 531 531 75 35. 75 ga aloqaga chiqasiz. Aka bozoringiz bersin. Nomidan chiqsa qancha o'tib bersin? Mani nomdan chiqsa qancha o'tib berasiz ana? $100 o'tib beradi. Bana 100 dollar o'tib berar ekan aka, eslab qo'yinglar. Xo'p, keyingi Damasni sotamizmi aka? Oq rangda Damasimiz yili necha aka? 21-yil. Balonlari yaxshi holatda ekan. Kraskasi qanaqa? Kraskachi oldi mana Mashlar. Ahmadlar almashgan. Oladigan odam yana bir qator tekshirtirib olaveradi. Ha? Tekshiraveraveradi, ha. Texnik holati qanaqa buni? Zo'r mashina. Mostda ovoz bormi yo'qmi? Yo'q, yo'q, ovoz. Motor yog' yemaydi. Yog' yemaydi, 1 gram yemaydi. 1 gram motor yog' yemaydi. Metan, ha? Metan, ha? Salon holatlari ham yaxshi ekan, ha? Chexol, polik tayyor ekan-da, ha? Magnitofonigacha qo'yib qo'yibsiz. Xo'p, bunga ha, signalizatsiya ham qo'yib qo'ydingiz. Gen beramizmi bunga? Endi beramiz, ha. Gen beramiz. Eng qizig'i narxi? Shu. Narxi qancha? Narxi 5000 kilometr beramiz. 5000 dan tushib berasiz, ha? 5000. Telefon raqamini ayting. 93lik 93lik 309 309 6503. 65 03 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar, ha? Xo'p. Rivojini besishlar. Xo'p, sog' bo'linglar. Damas kimdan ekan Damas? Ketdi keyingisi. Bularning egasi yo'q shekilli. Damas kimdan ekan Maloshni Damas? Suvda bo'lyapti. Ha, suvda bo'lyapti, ketdik. Dalish. Egasi borlar, egasi borlar. Bunda ham suvda bo'lyapti shekilli. Ba'da egasi yo'q. Necha minut bo'ldi hozir? 13,5. 13,5. Damas sotamizmi? Oq rangda Damasimiz yili necha? Assalomu alaykum. Yili necha buni aka? 23. 23-yil. Kraskasi top toza deyapti. Yana bir qator o'zingiz tekshirtirib olaverasiz. Salon holatlari ideal holatda ekanda, bag'i Malibu barlar bo'lib ketibdi. Olasiz, minasiz deydigan ondan ekanda. Balonlari ham yaxshi holatda ekan, ha? Ular yangi. Balonlar yaxshi holatda ekan. Texnik holati qanaqa aka buni? Texnik holati zo'r. Motor yog' yemaydi? Most Top-toza, kraska ham toza. mostda ovoz yo'q. Ovoz yo'q. Mostda ham ovoz yo'q. Короче, Damas'ni tinig'ini oqtarganlarga mana. Mostda ovoz yo'q, motor yog' yemaydi. 154 ming yurgan. Ha? 154 ming yurgan. Bunga gen chiqadimi? Gen chiqadi. Gen chiqadi. Xo'p, eng qizig'i narxi. Narxiga 6000 o'tib beramiz. 6000 dan o'tib berasiz. Telefon raqami ayting. 93lik 93lik 755 755 27 86. 27 86 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, ha? Sog' bo'linglar. Xo'p. Aka, sotamizmi Damas'ni? Xo'p, keyingisi yana oq Damas'imiz. Yili necha buni? 23-yil ekan. Kraskasi qanaqa? Kraska toza, yana bir qator o'zingiz tekshirtirib olasiz. 4 ta baloni yangi shekilli, ha? 4 ta baloni yangi, chexol, polik, salon tayyor. Tayyor. Salon magnitofonigacha tayyor ekan. Texnik holati qanaqa? Motorlari yog' yeydimi? Yo'q, Orqa moslari jimjit. Zo'r. Ha?
Bo'ldi. Orqa maslarda ham ovozi yo'q deyishyapti. Yurgani qancha buni? Bu 77 ming. 77 ming yurgan. Gen chiqadimi? Hamma yo'qqa beraman. Gen ham chiqar ekan. Telefon raqamini ayting. 90lik, 90lik 290, 290 67, 67 08. 08. Endi narxini so'ramabmiz aka, eng qizig'i. Narxi qancha buni? 6200. Tushib berasiz. Ha? Necha tushib beraman. 6200 dan bizning nomimizdan chiqsa ham tushib beradi aka. Aka bozoringizni bersin, ha? Bartermi qizig'i yo'q. Ha, barter ham qilaverasiz, ha? Nima bo'lsa qizig'i. Bu aloqaga chiqsalar ishlar ham bitar ekan qisqasi. Mashinangiz bo'lsa barter ham qilib kelishib olaver ekansiz. Aka bozoringizni bersin.